qanchalar ojizman, hayronman o'zim. Qo'limni siltadim, bugun sabrimga bejizdan yoshlatib bu kecha ko'zim. Yig'ladim qadrsiz bo'lgan qadrimga. Ketganlar ketdilar ortga boqmasdan. Kuydirib tashlashdi o'tlar yoqmasdan. Men esa o'zgaga nomin sotmasdan yig'ladim qadrsiz bo'lgan qadrimga. Qalbimda she'r yonar, qo'limda qalam. Bir so'z topa olmayman. Eh, alam, alam, baxtli bo'ling deya qoshlari qalam. Yig'ladim qadrsiz bo'lgan qadrimga. Kimdan vafo kutay dunyo bevafo. Ibosi yolg'onchi, yolg'onchi hayo. Asta, asta jilmaydimi bilib qo'y dunyo. Yig'ladim qadrsiz bo'lgan qadrimga. Odamman deganlar yuzida niqob, tillari shakar u bol, qalblari quroq. Tanamda, ruhimda dunyodan charchoq. Yig'ladim qadrsiz bo'lgan qadrimga. Menam katta bo'lsam bolajonlarga ehson qilaman. Bolajonlarga yaxshilik qilaman. Kasal bolalarni davolash uchun Hindistonlarga jo'nataman. Assalomu alaykum, rahmatulloh aka, bolajon dunyosi xayriya fondi ishtirokchilari, saxovatdisha opalarimiz, akalarimiz. Men O'zbekiston tumanidan, mana shu o'g'lim Izzatilloh 2014 yilda tug'ilgan. Ota-onam bilan yashayman, turmush o'rtog'im yo'q. Mana shu bir nafar farzandim bor. Bolajon dunyosidan yordam olganman, yana yordam bilan murojaat qilyapman. O'g'lim 2014 yil tug'ilib, 2018 yildan birin aplastik anemiya tashxisi bilan davolanamiz. Bor budimizni sotdik, ota-onam bilan yashayman. Buni endi iliga ishlash uchun juda ham qimmat 24 millionga ukol aytishgan. Boricha harakat qildik, qaratdik. Sizlarning ko'maklaringizga muhtojmiz. Ilik ishlab ketish uchun dorilarimiz ham qimmat, niyoral dorilar ichyapmiz. Hozirgi kunda ham banisadamiz. Mana shu o'g'limda iliklari ishlab yaxshi bo'lib ketishi uchun qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Saxovatli insonlar, sizlardan yordam kutib qolamiz.